Assalomu alaykum obunachilarimiz, yaxshimisizlar? Xudo xolasa bugun Andijon Moshin bozoridan syomkalarni boshlab oldik. Qo'ldan kelgancha Damazlardan syomka qilib beramiz. 14-dekabr hafta kuniga yakshanba. Bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Muqim tog'a, buning yili nechi? 2019. 2019-yil. Kraskasi-chi? Kraskasi bir 15%. 15% kraskasi bor, 2019-yil. Ko'rishlaringiz mumkin. Yumshoq balonlar bor. Balon taqib yurmaysizlar. 5000 kam. Poli solingan, yurgani 263 ming yurgan mashina. Tomlarga o'zgartirishlar kiritilgan. Бесшумка da motor, мост, korobkalar tiniq ekan mashinani. Gazlari bor. Endi 2019-yil mashina. Orqa tomon ko'rinishlari. Ana bu tomon ko'rinishlari, ko'rishlaringiz mumkin. Benzin, gazda yuradi. Motor, мост, korobkalarini yaxshi deyapti. Bemalol so'raringizga tekshirtirib olishlaringiz mumkin. Narxini nechi pul qo'yamiz? 5000 kami bor. 5000 dollar kami bor. Variant chiqadimi? Bir yarim yopchiga bank beramiz. Yarim puli borga variant chiqadi. Bank chiqadi. Генеральный berasizmi? Ha, dokumentlar bo'laveradi. Dokumentda muammosi yo'q. Nomeringizni aytsangiz. 93lik 93lik 127 127 00 00 57. 57 raqamlarga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. 2024-yil, 36 ming yurgan Damas olib qo'ydim, ko'ringlarchi. Пятно si ham, рихтовка si ham yo'qmi? Пятно si ham, рихтовка si ham yo'q, kraskalari toza. Yumshoq balonlar taqilgan, 13 yumshoq balonlarda polilar bor. Yurgani 36 ming yurgan mashina. Salonlarni ko'rishlaringiz mumkin. Layklarni bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Orqa eshik bejiq ekan. Moshina benzinda deyapti. 36 ming yurgan moshina. Buni narxi nechi bu? Naqqa 7 ming, haligi toqqacha variantga chiqadigan moshinalardan da bu. Vodiyda akalar, Namangan, Farg'onaga variant chiqadi. Nechi pul puli borga? Kami 3 ming puli borga variant chiqadi. Bunisini yili nechi? 24, 36 ming yurgan, 31 ming. 31 ming yurgan. Nimalar qo'yilgan bunga? Shumka qilingan. Shumka bor, gazi bor. Narxi? 7 ming narxi, bu ham mana shu 3 ming bilan. Bu ham 3 ming puli borga vodiyga variantga chiqadi. Qiziqqanlar uchun mana shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Olasizlar bunisi, olasizlar bunisi. 24, 25 ming, 25. 25 ta o'zi. 25 ta o'zi. Kraskalari ichi buni. Kraska toza. Kraskalar toza. Облицовка, ayrim joylarga o'zgartirishlar kiritilgan. 13 yumshoq balonlarda diska, подножка lar qo'yib qo'yilgan. Yonlarini ko'rishlaringiz mumkin. Tayyor, расход qilmayman, olaman, minaman deganlarga mana oq bilan qora kombinatsiyalangan salonda ko'rishlaringiz mumkin. Полик, чехол, bar, monitor, yurgani ham 10 ming bo'libdi. 10 ming yurgan Damas mashinamiz. Shumkasi полный mi buni? Полный shumka qilingan. Чехол, poliklar bor, Sony kolonkalari qo'yilgan, ko'rishlaringiz mumkin. Mashinani salonlarini ham shumkasi полный ekan. Gazlari bor, benzin, gazda. Orqa tomon ko'rinishlari. Endi 10 ming yurgan mashina. Buni narxini qancha so'rayapsiz? 8 o'tib beramiz. 8800 dollar kami bor. Variant chiqadimi? Yo'q, variant yo'q, naqqa. Faqat naqd pul asosida savdosi bo'ladi. Nomeringizni aytsangiz. 90lik. 90lik 383 383 70 12. 70 12. Bermaganingiz bo'ldimi, aka, bugungi? 81 yarimga bermayman. 8150 ga bermadingiz. Ha. Qo'shsa berasiz. Ha, qo'shsa. Qiziqqanlar nomerlarini aytib o'tdim. Генеральный chiqadi dedingiz bunga? Генеральный. Keyinga ham ruxsatlar bor, telefon qilaverasizlar. Кругляк, shumka полный. 2024-yil, kraskasi 22 ming yurgan. 22 ming yurgan. Kraskasi tozami? To'g'ri. Shumka tom. Torpedoga dor shumka. Torpeda yo shumka bo'lgan. Yumshoq balon, diskalar qo'yib qo'yilgan. Salonida чехол, полик bor, обшивка ga mehr berilgan. Yurgani 22 ming bo'pti. Bar qo'yilgan, tomlarga ham полный o'zgartirishlar kiritilgan. Чехол, полик ko'rishlaringiz mumkin. Hatto bunaqa стойка lari ham qolib ketmagan, akalar. Gazlari bor. Tomlarga shumka dedingiz buni? Tomlargacha shumka bo'lgan. Kalonkasi ketadimi yo qoladimi? Ketadi, ketadi. Kalonkalari bilan mana shunday mejgar pultlarigacha Ketilar ekan. Narxi nechi pul? 7500 sunnatiga ozgina o'tib beramiz. 7500 sunnatiga o't beramiz. Genam 2024-yil mashina. Genamli berasiz. Beriladi. Hamma Genamli chiqadi. beriladi. O'zimiz nomimizda. Nomeringizni aytsangiz. 90lik. 90lik 774 774 16. 16 16 raqamlarga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. 2024 dan biz davom ettiramiz. Kraskalari-chi? Kraskalar toza. Pettosi ham, rektovkasi ham yo'qmi? Yo'q. Pettosi ham, rektovkasi ham yo'q. Menimcha bu 3-chi, 4-chi, 24-yil Damas ko'rsatishimiz. Yumshoq charm ho'l balonlar taqib qo'yilgan. Balon taqay deb yurmaysizlar. 10 bo'lsa kerak a balon ham? 12 ekan. Ko'rishlaringiz mumkin. Chexol polik bor, 34 ming пробег da tomlarga o'zgartirishlar kiritib qo'yishibdi. Bittadan laklarni bosish esdan chiqmasin. Salonida чехол полigi bor, 5 shumka, shumkasiz gazlari bor. 24 orqalarini ko'rishlaringiz mumkin. Aka, bu endi yangi mashina bo'lsa ham motor, ходовой мост lari yaxshimi? Hamma yo'g'i zo'r. Narxi nechi pul? 7,5 ming dollar kami bor. Variant chiqadimi? Yo'q. Faqat naqd pul asosida savdosi bo'ladi. Nomeringizni aytsangiz. 87lik 87lik 713 713 294. 294 raqamlarga aloqaga chiqasizlar. Xo'p, 2024 ga 2025-yil Damas olib qo'ydim, ko'ringlar mana. Tayyor наворот li. Umuman расход qilmaysizlar. Облицовка, diska, 13 yumshoq, 13 yumshoq archa balonlarda 2,5 ming yurgan ekan mashina. Diskalar qo'yib qo'yilgan. Полный шумка da salonlarni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Обшивка larni ko'rishlaringiz mumkin. Endi kimga qanaqa salon yoqishini bilmayman akalarim. Hamma salondan ko'rsatib o'tib ketamiz. Malibu bar. Yurgani 2600 yuribdi mashina. Hamma yo'q o'zgartirishlar kiritilgan. Tomda kolonkalar bor. Monitorni qanaqasini o'rnatib qo'ygan qaranglar akalar. Mana shu yerda bosib, xo'p, bitta bossangiz qo'shiqqa, bitta bossangiz boshqa yoqqa kirib, eshitib o'tiraverasizlar. Orqalarida ham mana чехол, полик, Sonic kolonkalarda. Saloni buni qizil bilan qora kombinatsiya bo'lgan salonda. Gazlari bor. Benzin gazda mashina. Orqa tomon ko'rinishlari, orqa buferiga o'zgartirishlar kiritilgan. Bu tomonlarda ham mana ko'rsatib o'tib ketaman mana Damasning turishlari. Narxini nechi pul dedingiz? 8,5 ming dedingizmi? 8,5 ming beriladigan narxi. Nomeringizni aytsangiz. 97lik 97lik 999 999 00 00 50. 50 raqamlarga aloqaga chiqasizlar. 8,5 mingdan kami yo'q. Akalarim, Damasda необычный rangidan kamroq kamyob rangidan minaman deganlarga 2024-yil наворот yaxshi qilingan, olib, расход siz minib yuraman deganlarga облицовка qo'yilgan, kraskasi tozamidi? Kraskalari toza, yumshoq balonlar taqib qo'yilgan mashinaga. Shumkasi shumkalari bor. Salonlarini ko'ryapsizlar, чехол lari bor, обшивка ga mehr berilgan. 25 ming yurgan mashina. Tomlarini ham ko'rishlaringiz mumkin mashinani. Shumkalari va hatto pollargacha shumka bo'ladi mashinalar. Bu gazdami yo propanmi? Propan gazlari bor. Bu yoqda akalarning metanligini ko'rsatdik. Bunisi xohlasanglar mana metan gazlik, propan gazligi ham bor. Narxini nechi pul qo'yib qo'yay? 6800 so'rang. 6800 dollar kami ham bor. Variant chiqadimi? Chiqadi. Variant ham chiqadi. Nomerlaringizni aytsangiz, Umarus. 97lik 97lik 999 999 00 00 50. 50 raqamlarga aloqaga. Damas so'ragan akalarimizga mana to'rtta bitta odamdan topib oldim. 2018 dan biz davom ettiramiz. Kraskalari-chi buni? Kraskalar toza. Pettosi ham, rektovkasi ham yo'qmi? Pettosi ham, rektovkasi ham yo'q ekan. Mashinaga yumshoq balonlar taqilgan, balon holatlari yaxshi, salonida чехол lari bor, обшивка ga mehr berilgan. Mashinamiz yurgani 357 ming yurgan mashina, barlarga установить qilib qo'yishgan, ko'rishlaringiz mumkin. Ruscha ham gapirib yuboryapman. Qilingan shumka. 100 foizli shumkasi bor ekan. Чехол, полик hamma yo'qlari bor. Ko'rishlaringiz mumkin. Gaz bor mashinani. Pollari qanaqa buni? Mashina ko'rsatib qo'ysa, bunisi pollari shumka bo'lgan ekan. Ko'rishlaringiz mumkin. Variant yo'q sizlarda? Variant yo'llar yo'q. Damazga bartellari bor. Orqa tomondan ham bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Pollari ham shumkamidi? Pollari ham shumka bo'lgan. Buni motor, мост, korobkalari Go'zal. Go'zal holatda. Narxi ham nechi pul? 5300 kam. 5300 dollar kam bor. Variant yo'llari yo'q, faqat narxga barter Barter bor. Sotmoqchi bo'lsanglar ham yaxshi narxlarga ham olaveradi. Mana shu ma'lumotlarni ko'rishlaringiz mumkin. Bu yoqda 2024 bor. Kraskasi buni. Buni пятно si yo'qmidi, рихтовка simi? Пятно si ham, рихтовка si ham yo'q. Kraskalari toza. Yonlarini ko'rishlaringiz mumkin. Endi ustalarga olib kelib, tekshirtirib baraka qilasizlar. 13 ballondamidi bu? 13 yumshoq ballonda обшивка ga mehr bergan, чехол lar bari qo'yilgan. Bu 60 ming yurgan, kamroq yurganidan ekan. Tomlarini ham ko'ryapsizlar. Bu 5 shumkaya. Shumkasi yo'q, 60 ming yurgan mashina. Kraskalari toza deyapti, пятно si ham, рихтовка si ham yo'q deyapti. Motor, мост, korobkalari Doshlar yo'q. Dostlari yo'q, variantga yo'q akalarim. Narxi nechi pul buni? Bu narxi 7200 kami bor. 7200 dollar kam bor. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqasizlar, yana batafsil ma'lumotni olishlaringiz mumkin. Xohlaganlaringiz ham bor mana akalarim. Bitta-bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. 25 kraskasi-chi? Kraskalar toza. Motor, ходовой, мост, korobkalari yaxshimi buni? Yurgani qancha? Motor, мост, korobkalari yaxshimi? 14 ming. 14 ming yurgan mashina. Toza. Мост lar doshi yo'q. Мост lar endi yangi ham ekan u. Zavodda ham. Ko'rsatib o'tib ketamiz. Yumshoq ballonlar taqilgan, salonida чехол i bor, обшивка qoraytirilgan, monitor установка qilib qo'yishgan. 14 ming yurgan mashina, tomlarga o'zgartirishlar kiritib qo'yilgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Bunisi 5 shumkada gazlar bor, 24 mashina. Orqa tomon ko'rinishlari. Layklarni bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Mana bu tomon ko'rinishlari. Buni narxi nechi pul? Bu narxi aka 8,5 ming dollar kam bor. Qiziqqanlar uchun 88lik 396 17 17 raqamlarga bemalol aloqaga chiqasizlar. 2015 dan qaymoq rang цвет idan biz davom ettiramiz. Kraskalari-chi? Kraskasi toza. Ko'rsanglar bo'laveradi. Yumshoq ballonlar taqib qo'yilgan. Salonida чехол poligi bor, barlar qo'yib qo'yilgan. 361 ming yurgan mashina, 2015-yil. Ko'rsanglar bo'ladi mana. Bularga variant yo'q, barter yo'llari bor. Orqalarida чехол polik, tomlari o'zgartirilgan, gazlari bor. Mashinani orqa tomonlarini ko'rishlaringiz mumkin. Mashinani pollarini bir qator ko'rsatib o'tib ketaman, ko'rishlaringiz mumkin. Pollari menimcha, mana pollariga menimcha hali tirish ham tushmagan ekan. Ko'rishlaringiz mumkin. Buni narxi qanaqa? Bu narxi 5,5 ming kami bor. 5,5 ming kam bor. 4,5 ming. Ha, 4,5 ming kam bor. Motor, мост, korobkalari-chi? Yaxshi. Nomerlar buni yozamizmi siz? 94lik 94lik 123 123 124 0915. 09 15 raqamlarga aloqaga chiqsanglar bo'ladi.